Assalomu alaykum, hurmatli treyderlar. Bugungi darsimiz SNR, Support and Resistance, qarshilik va qo'llab-quvvatlash o'zbekchasiga. Shu darsimiz bo'lib o'tadi. Xo'p, darsimizni boshlaydigan bo'lsak, qaranglar, bu yerda A harfini yozyapman. A, I, keyin V ko'rayotgan bo'lsanglar. Xo'p, bu yerda A resistant zona и V support zona hisoblanadi. Nimagaki narx bu yerda turgan bo'lsa, mana shu narxni tepa qismi resistant hisoblanadi. Agar bu yerda V harfini narx bu yerda turgan bo'lsa, misol, shu V harfini pastki qismi support hisoblanadi. Endi qaranglar. A buy uchun, V sell uchun hisoblanadi doim. Xo'p, endi davom etamiz. Qachon A buy uchun yoki qachon V sell uchun hisoblanadi? Qachonki resistant zonamizni, xo'p, mana trend buzib o'tyapti. Shu resistant zonamizni qachonki buzib o'tsa, bu A zona, ya'ni bu A zona buy uchun ishlab beradi. Endi natijada bu yerda RBS bo'ladi. Resistant become support. Resistant zona support zonaga aylangan holati bo'ladi. Endi bu yerda qachon V holati V sell uchun bo'ladi? V support zonamiz mana breakout bo'lyapti. И shu support zonaga yana qaytib kelyapti. Bu support zona breakout bo'lgandan keyin tabiiyki narx pastda bo'lib qolyapti bu zonada. Shuni hisobiga bu zona resistant hisoblanadi и qisqartirib SBR, support become resistant hisoblaymiz. Xo'p, qachon A uchun emas, A buy uchun emas yoki V sell uchun emas bo'ladi? Qachonki shu A zonani yoki V zonani trend breakout qilolmasa, A zona sell uchun ishlaydi, V zona buy uchun ishlab beradi. Xo'p, endi davom etamiz. Har bitta resistant yoki support zonada, demak, resistant zonamiz yoki support zonamiz, boshida aytib o'tdik, A yoki V zonada QM hosil bo'ladi. Mana QM bo'ladi. Nimaga QM deyapman? QMda endi buni hamma biladi. Quasimodo. Bu QM bizga nimaga kerak? Bizga QM major zonani aniqlab olish uchun kerak bo'ladi. Har bitta resistant yoki support zona breakout bo'lgandan keyin oluvchi sotuvchi zona ishga tushadi yoki breakout qilolmasa. Xo'p, bu yerda mana QM hosil bo'lyapti. Qaranglar, qayerda QM bo'ladi? Daily time frame'da bu ko'rinish. H1 time frame'da bu ko'rinish. Daily time frame'da A zonani topib, resistant zonani topib, ikkita kichkina time frame'ga olib o'tsak, QM yoki shakllanib bo'lgan QML hosil bo'ladi. Xo'p, mana xuddi shuni teskarisi, bu yerda V zona, mana V zona. Bu V zona daily time frame'da. Endi bu ikkita kichkina time frame, H1 time frame'ga olib o'tsak, mana QM hosil bo'lyapti. Har bitta A yoki V ni ichida QM bor. Xo'p, endi mana bu yerda aytib o'tyapman, ikkita resistant zona. A sell uchun ishlagan varianti. A sell uchun ishlagan variantida mana daily time frame'da bu ko'rinish hosil bo'ladigan bo'lsa, bu H1 time frame'da mana to'liq shakllangan QML hosil bo'ladi. Endi buni qo'shimcha qilib aytib o'tishim kerak. QML ikki xil holatda shakllanadi. Quick retest и late retest bo'ladi. Bu ko'rinish late retest bo'ladi asli. Late retest bo'ladi. Chunki uzoqda kechikib kelyapti. Late retest bo'ladi. Quick retestda A ni o'zida shakllanib qolishi mumkin. Bunaqa ikkita R. Resistance zona hosil bo'lmasdan, shuni aytib o'tib ketaman. Buni teskarisi support zona. Support zonada ham xuddi shu narsa. Late retest ko'rsatganman bu yerda. Late retest. Late retestda ham to'liq shakllangan QML hosil bo'ladi har bitta A yoki V zonada. Xo'p, endi A buy uchun, V sell uchun degan joyimga qaranglar. A resistance zona breakout bo'lyapti. Endi xuddi shuni ikkita kichkina time frame'ga olib o'tadigan bo'lsak, haligi tepada aytib o'tganimizdek, to'liq QML hosil bo'lgan. Bu yerda mana quick retest holatini nazarda tutib ko'rsatyapman. QML hosil bo'lyapti. QML zonani trend breakout qilib yuborgandan keyin shu ikkinchi zonani qonun qoidasida tepaga buzib, mana bu yerda qaytib kelib retest bersa, shu 1 bilan 3 zonamiz, mana 1 bilan 3 zonamizga, endi menimcha teparoqda ko'rsatib qo'yganman rasmda, bu zonani QMTR deydi. Tushuntiryapmanmi? QMTR. QMTRni ma'nosi QMLni hurmatsizlanishi degan ma'noni beradi. Natijada bu yerda RBS hosil bo'lyapti. Xo'p, endi bu zonalarni, RBS yoki RR zonalarni qanday topamiz? Bu yerda ikkita time framedan foydalanamiz. Oylik time framedan ikkita kichkina time frame'ga olib o'tadigan bo'lsak, dailyga, shu yerda misol mana bu A zona bo'ladigan bo'lsa, oylik ikkita kichkina time frame'ga olib o'tsak, bu yerda QM hosil bo'ladi dailyda. Xuddi shu narsalar mana haftalik H4, daily H1 da hosil bo'ladi. Hammaga rahmat e'tiboringlar uchun.